Buxoro viloyatining Jondor tumanidagi Ushot mahallasida ham bugun ish qizg'in. Chunki bu yerda hunarmandchilik mahallasi tashkil etilmoqda. Hunarmandlar mahallasi loyihasi doirasida avvalo hudud infratuzilmasi, yo'li, elektr energiyasi, tabiiy yoki suyultirilgan gaz, ichimlik suvi ta'minotidagi nuqson va kamchiliklarni bartaraf etishga e'tibor qaratilmoqda. Manzilda bo'lgan muxbirimiz ulkan o'zgarishlarga guvoh bo'ldi. O'ziga xos hunarmandlar qishlog'i Ushotda nafaqat tandirsozlik, nafis kashtado'zlik, so'zanachilik, zardo'zlik san'ati ham davom ettirib kelinmoqda. Shu nuqtai nazardan ayni kunda 4000 ga yaqin aholisiga ega qishloqning drayveridan kelib chiqib, bunda Ushot hunarmandlar mahallasi tashkil etilayotgani ayni muddao. Mahallada olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarning avvalida mahalla uchun ko'rkam, zamonaviy bino qurilishiga kirishildi. 24 yil aprel oyidan beri obod xonadon, obod ko'cha bo'yicha rivojlanish, yangilanish ana masalan hamma xonadonlarda shahar ko'chatlar nimalar ana yangi mahallamiz qurilyapti hozir. Tungi chiroqlar qo'yilyapti, quyosh panellari asosida ana gazchilarimiz liniyalarni yangilayapti, uchuvchilarni hammasini ta'mirlayapti gazchilarimiz. Ana yo'lchilarimizning asfaltlarini yo'llarni asfalt qilib, chiroyli qilib, trotuarlarni qurib, latoklar qilib xursandmiz. Nafaqat men, xalqimiz ham xursand. Xush kayfiyatda, hammalarga rahmat. Mahallada aholi talab va murojaatlari tufayli 2 kilometr yo'l qismi ta'mirdan chiqarildi. O'nlab eskirgan simyog'ochlar beton tayanch ustunlarga almashtirilib, ba'zi transformator punktlari shay qilindi. Shu bilan birga ayni kunda ichki yo'lning 700 metr qismini asfaltlashtirish uchun 30 ga yaqin ishchi mutaxassis jalb qilinib, maxsus texnika va mexanizmlar kuchidan foydalanilmoqda. Bugungacha 400 metr joyga suv qo'shirish navlarini o'rnatib, piyodalar hamda velodorojkalarni yakuniga yetkazdik. Mana shu 4 ta 1540 metr joyini asfaltlashtirib, piyodalar yo'lakchalari 1,5 metr kenglikda piyodalar yo'lakchasi va 1,5 metr kenglikda velosipedlar uchun yuradigan yo'lakchalar taqlanib, temir beton novlar o'rnatildi. Yangilanish bosqichiga kirgan bu mahallada ta'mirlash, tiklash ishlari bilan birga aholi xonadonlari va ko'chalarini tartibga keltirish, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish, bunda aholi tomorqalardan unumli foydalanish, ekin yerini bo'sh qarovsiz qoldirmasdan bahor mavsumida ro'zg'or dasturxoniga zarur sabzavot, poliz mahsulotlarini ekib yetishtirishga ham e'tibor oshirilmoqda.